أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Shu bugun muhim bir ishingiz bitishi kerak bo'lsa, ozgina suhbatimizga quloq tuting. Bu ish ko'ngildagidek bo'lishi uchun Tavba surasining 128-129 oyatlari sabab bo'ladi. Inshaalloh taolo. Har kimki bomdod namozidan so'ng bu oyatlarni o'qib, qo'llariga dam solib, butun quri yetgan vujudiga surib chiqsa, bu oyatning sharafi bilan Allohning go'zal inoyati bilan shu kungi ishlari ko'ngildagidek hal bo'ladi. Bu ixlos egalari tomonidan ko'plab sinovdan o'tkazilgan. Yana aytibdilar ki, o'sha kuni barcha ofatlardan salomat bo'ladi. Omadli kun bo'ladi. Demak, bu oyatni ertalabki virdiga qo'shib olish maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat oyatlar kirilcha va arabchada pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan. Muhtaram birodarlar, ushbu Telegram kanalida kanalimizga doir xabarlar, unga doir yangiliklar, e'lonlar berib boriladi. Muxlislarimiz bunga a'zo bo'lishni unutmasinlar.